Assalomu alaykum ushbu kanalning aziz muxlislari. Bugungi mavzuyimiz ko'z yoshlanishi. Muntazam ko'z yoshlanishi kuzatilganida ko'k yoki qora choy damlamasi bilan ko'zni artish hamisha ham to'g'ri emas. Negaki ko'z yoshlanishi faollashganda uni keltirib chiqarayotgan omil aniqlanishi lozim. Bu ishda okulist shifokori ko'rigi asqotadi. Göz yoshlanishi gipersekretor hamda retitsinion ko'rinishlarga ajratiladi. Gipersekretor jarayon göz yosh suyuqligining me'yoridan ortiq ishlab chiqilishi bo'lsa, retitsinion turi göz yosh yo'llari o'tkazuvchanligining buzilishi bilan izohlanadi. Gipersekretor göz yosh ajralishini keltirib chiqaruvchi omillar allergiya, konyuktivit, göz mugus pardasining mexanik yoki kimyoviy zararlanishi İnfeksiyon turdagi kasalliklar asorati, kreatit bo'lishi mumkin. Muolajani boshlashdan avval bezovtalikni keltirib chiqargan xastalik aniqlanib, davo choralari birgalikda olib borilsa, kutilgan natijaga erishiladi. Retention ko'rinishi esa ko'z yosh ajralishidagi ayrim buzilishlar bilan xarakterlanadi. Ushbu holat ko'z yosh qopchasi yallig'lanishi, ko'z yosh kanalining qurib qolishi, burun bo'shlig'i kasalliklari, gaymarit, rinit, poliplar va shilliq qavat shishlari sabab kelib chiqishi mumkin. Mazkur holatda ko'pincha jarrohlik aralashuvi talab etiladi. Agar sizni ko'z yoshlanishi bezovta qilayotgan bo'lsa, albatta shifokor ko'rigidan o'ting. Tibbiy tahlillar o'tkazilgach, kerakli muolaja turi tanlanadi. Doimo salomat bo'ling.